Bitiruv imtihonidan 3 marta yiqilganman. Afsuski, imtihonda vazifa qilib berilgan texnikani boshqa texnikalardan ko'proq yomon ko'rganman. Man hatto eng oddiy soya klonlarini chiqarishni bilmasdim. Taqdir bunaqa, taqdir unaqa deyishi, uni o'zgartirib bo'lmaydi deyishi, bas qil. San boshqachasan. Manga o'xshagan omadsiz bola emassan. G'olib Uzumaki Naruto.